Akalar 5000 dollarga hozirgi kunda bozorga kirsalar Matiz normalisini olmayapsizlar. Lekin sizlarga variant maka bu? Bank qilmaysiz. Bank bank emas. Bank kerak bo'lib qolsa bank ham qilib beraveramiz, muammo emas. Endi kimdir qiziqadi bari bankka. Xohlasanglar bank, xohlasanglar variant, ko'proq uka menga variant bo'lsa bo'laveradi deyapti. Gentra GK2 svetda. Hoja aka assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? To'zimsiz? Mana akalarim, ko'ringlarchi. 3-chi pozitsiya avtomat korobka luklari bilan tonirovkalar qilib qo'ygan. Oldiga ruxsati bormi? Yo'q. Oldiga ruxsati yo'q. Xohlasanglar olasizlar. Yo'q ukam, yuraveraman. Javobga aydan tanishim simidan desanglar, yuraverasizlar akalar. Yili nechta dedingiz buni? 18. Kraskasi qayerda aka? Kraskasi top toza 2018-yil ishlab chiqarilgan Gentra do'stlar. Tak, balonlari mana ko'rayotgan bo'lsanglar, diskalar Rosenzatsko diskalardan tonirovka oldi orqa qilib qo'ygan aytilgandek. Probegi qancha aka buni? 147 000 bo'ldi. 7 da pulik akvaprint tavshipka do'stlar, salonlari mana. Xo'p, mana orqa tomonidan ham bitta ko'raylik. Ha, aka oldini ham orqani ham ochib qo'ying. Ko'raverasizlar. Xudo xolasa ukam deyapti, chiroyli qilib beraman demoqda. Tak, metani boradi ekan, olib tashlashgan ekan. Hozir o'rtoqlar benzinda yuribdi. Benzinda yuribsizlarmi hozir? Gazi bor. Ha, uydami? Olib berasizlar. Olib beramiz. Gazi bor do'stlar, uyda olib beramiz. Bo'ldi, 18.9 salonlarimiz ana do'stlar ko'rinishi. Sideniya tomonda monitorlarigacha bor avtomashinaning holati. Yurganini qancha dedingiz buni? 147 000 yurgan do'stlar. Texnik holati qanaqa buni? Motor, xadavoy, korobka? Vabshe zo'r. Mana do'stlar, motorlari, ko'rinishlari holat. Aka, necha joyga beramiz variantga? 1 yilga do'r do'stlar, 5000 puli borga sizlarga 3-chi pays avtomat korobka variantga gaplashaveramiz, muammosi yo'q. Andijon, Namangan, Farg'ona qayerga? Vodiyga. Andijon, Namangan, Farg'ona, Qo'qonga ham do'stlar beraveramiz, muammo emas, telefon qilasiz. Naqdga aka bu? Naqdga unutganim. Naqdga 12500 dollar kamini qilib beramiz, variantga 5000 dollarga akalar. Aytib qo'ya shoshilib bo'lamiz. Keyin telefon qilib yurmanglar, sotilib ketibdi, telefon olmayapti da suda deb. Like bosib qo'ysangiz esdan chiqmasin. Variant so'ragan brotlarimizga ham do'stlar jo'natib qo'yamiz. Telefon nomeringiz? 99. 99. 087. 0042. Jigarlar, telefon qilaverasizlar. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva metro avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Jannatim onam, davlatim otam. Asosiysi joy namozlarida jannatim onam, davlatim otam. Ushbu hadiyalarimizni musofirda turib buyurtma berishingiz mumkin. O'zbekcha, arabcha Qur'on kitoblari, misvaklari, zamzam suvlari va har xil aksessuarlari mavjud. Shu va shunga o'xshash islomiy hadiyalarni 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan yaqinlaringiz uchun tayyorlab berish xizmatlarini tavsiya qilamiz. 2 kishi uchun maxsus hadiyalarimizni xarid qilishingiz mumkin. Bergan hadiyalaringizni ajoyib o'ramlarda o'z manzilingizga yetkazib beramiz. Buyurtma berish uchun quyidagi nomerlarga WhatsApp va Telegram orqali buyurtma berishingiz mumkin. Akalarim, bugun chorshanba kuni xuddi xohlasa sizlar bilan Qo'qon mashina bozorida ko'rish turibmiz akalar. Nexia 1, Nexia 2 narxlarini arzonlardan, qimmatlaridan ko'rsatdim. 98-yil Nexia yildan boshlab turib, Nexia 1 dan boshlab turib 98-yildan. 2015-da tugatdim o'rtoqlar. Cheksiz yurgandan boshlanib turib, bor yo'q 41 ming yurgan 2015 lyuks konditsionerdan top tozasidan ko'rsatdim va polni nima deydi, kraskaga ham gaplashaveramiz dedik onlardan va bir qop temirga deb paydi bozorda. Xuddi shunaqa akalarimizga ham ko'rsatdim do'stlar. Bitta narsa unutmanglar akalar, temir tezlik ham yo'q, topiladi. Birinchi o'rinda sog'ligimiz, sog'liqda ehtiyot qilish esdan chiqmasin. Sog'liq cho'tki bo'lsa, qolgan hamma narsasini topasiz o'rtoqlar. Mali bo'lmini bering, kapta bo'lmini bering, sog'ligingizda muammosi bo'lsa tatimaydi. Shuning uchun o'rtoqlar, kommentariyada ko'plab izohlarni kuzatyapman. Ko'pchilik asabiylashyapti, nervini qo'zg'atyapti. Kak butta siz asabiylashsangiz, bozordagi narxlarga ta'sir qiladi. Bozor o'z-o'zidan tashaydi. Uni umuman foydasi yo'q. Sizdan kattasi ham do'stlar, sizdan dahshatroq ham asabiylashgan, gapirgan, baribir foydasi yo'q. Bu bozor akalar. Bozorda qolipi yo'q.
kimdir olyapti yil yangini arzon pulga, kimdir olyapti yil eskini qimmat pulga. Buni bozor deb qo'yadi. Birinchi o'rindan nasib do'stlar, nasib qilgani bo'ladi. Shuning uchun sog'liqni chotki qilib do'stlar, uydagilarni mashina qilib, yaxshi yeb ichib turib, keyin oshasanglar mashina olish tavsiya qilaman. Atak mashina olish umuman keragi yo'q do'stlar. Bir joyda ishlamasangiz, yoki bir joyga borish uchun ham ko'chaga shunday chiqsanglar o'rtoqlar, nima ko'p taksi ko'p. Taksiga shunday o'tirasizlar, 10 ming, 15 ming deb tirs olib borib qo'yadi. Zato bir shtrafga tushmaysiz, ikki do'stlar gayet o'smaydi, uch vaqtingiz yo'q. Men sprobkada do'stlar, to'r aytgan joyingizga sirasi borasiz o'rtoqlar. Shuning uchun videoga like bosinglar, qimmatli gaplar bo'ldi. Obunachilarim uchun mayli men tekinga aytaman do'stlar. Ko'rish bo'lganda qistirib qo'ysa bo'ldi. Mahmadjon 50 ming so'mni qo'ying, zo'r gap gapiringiz. Shuning o'zi yetarli o'rtoqlar. Hozir albatta green karta ketyapti ro'yxatda, izohlar ro'yxatdan o'tinglar do'stlar. Amerikaga yo'l olinglar. Like bosib qo'yishdan chiqmasin, nextlar udari bor ekan. Sog' bo'linglar. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattarog'i do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vadavoz desangiz vadavoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelyapti desalar do'stlar, BYD'ni hamma turdan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tensiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desalar, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashinam do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. Do'stlarim, Qo'qon mashina bozoridamiz. Sizlarga xudo xolosa haftaning chorshanba kuni sana 18-oktyabr. 1.6 motor Nexus 2 dan boshlayapti. Bitta ko'rasizlar, baho berasizlar. Yil 2010 ekan, qaymoq rang, 1.6 motor. Kraskasi qanaqaki? Krilo'da bor, kapotida bor. Shu tomondami endi? Nariga tomonda. Xo'p, yurgani qancha buni? 258 ming yurgan do'stlar. Padraniklari mana. Sizlarga ko'rinishlari holati, choklarini ko'ryapsizlar. Motorlarimiz 1.6 aytib o'tirgandek, do'stlar, gidravlikalari bor. Nima kami bor mashina aka, ayting. Otkrivenniy. Motor. Motor joyida. Hadavoy. Hadavoylar chotki, yangi hadavoy. Korobkalari. Balon olish kerak, to'rtta balon. To'rtta balon olish kerak. Qattiq balondan ekan do'stlar, qolgan joyi xudo xolosa ukam yaxshi. Benzin, gaz. Ikkalasi ham. Benzinga ham yuradi, gazga ham yuradi. Ikkalasi ham bor. Linonim qilingan, polglar tashlangan. Stokerimiz ko'ryapsizlar, torpeda, magnetofon, ichki salon tonirovka qilib qo'ygan do'stlar ham avtomashinaga va bu tomondan ham mana sizlarga ko'rinishlari salon qismlari. Xudo xolosa kelishilgan holatda akalarim, bemalol gaplashaverasizlar. Gap so'z yo'q. Pulini qancha deyapsiz buni? 5500 deyapmiz, kam bor. Choklarini ko'rib turibsizlar holatini, temir metan gazlari. Mana sizlarga choklar o'rtoqlar. Santexnikmisiz aka? Ha, elektrikmisiz aka. Elektrikmisiz? Pul ko'p ekan-da. Buni puli qancha endi? Arzonroq berasizmi? Pulingiz ham ko'p ekan. Nech pulingiz o'zi? 5.5. 5.5 ming kam bor. Variant qanchi? Yo'q, variant yo'q. Barter bank. Barter bo'lsa bo'laveradi. Bankchi bank. Yo'q, bank. Faqat naqdga, barterga do'stlar gaplashsak bo'ladi, murojaat qila olasiz. Bozor qildim bozor? Ha. Necha qildi? 5.1 qildim. 5100ga berilmadi. Telefon nomeringiz? 93lik. 963 00001. 00001. O'zi qayerda bergan mashina? Egalaridan egalariga do'stlar chiroyli qilib arzonroq qilib beraman deya. Mana chista dehqon. Changlari bilan, loylari bilan bozorga kelgan ekanlar. Ko'rasizlar. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. 2004 do'stlar, Sons Trambler motor. Mana xaridorlar o'rib olgan. Kelinglar, kraskasi qayerda aka buni? 50% kraska bor. Oldilari yaxshimi? Usitirlari yaxshimi aka? Yechilmaganmi, yechilganmi? Xabaringiz yo'qmi yoki? Tekshirtirib olaverasizlar do'stlar. Meni ham lekin aqlim yetganda aytardim, yechilgan, yechilmagan, mayog'i yaxshi shekilli. Usitirlari menimcha yaxshiga o'xshab turibdi. Ya'ni usta emasmi do'stlar, bir qator ko'rib ko'rasizlar. Pasport chetdami aka? Mana aka, ko'ringlar, avtomobillari, motorlarini ham ko'rinishlari, holatlari. Aka, motor rasxoti yo'qmi? Hadavoy korobkalarichi? Hadavoy korobkalari yaxshi, motor rasxodlari hozircha yo'q do'stlarim. Avtomashina bemalol kelasizlar, olib ketaveramiz hamda tonirovkalar, tonirovka deyapman. Choklari, ko'rinishlari, linonum, polik, chexol, barlari
bemol ko'rib bahosini berasizlar aka. Gap so'z yo'q, orqa tomonlari tushgan deganlar yana. Narxi qancha buni aka? 4000 akalar kamini qilib beramiz ekan. Murojaat qilasizlar o'zlarini egalaridan. Tex pasportlarini ham uje ko'ryapti ana akalarimiz. Yesichu qiziqib qoldim bratishga deyapti. Bir qator o'varsanmikim deyishoryapti bratlar. Shuning uchun bir qator ko'rib bahosini berasizlar. Aka variant barter kelishamizmi? Faqat na. Bozor qancha qildi buni? 3.5. Nomeringiz? 97-lik. Aha. 214 01 25. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilasizlar. Egalardan. Qayerdagi mashina aka? Bog'doddan aka. Bog'doddan juda ko'p obunachilar bor, ko'rishadi aka. Lak bosib qo'ylar akamiz arzonroq beraman deya. Bo'ldi aka. Qaltagichi. Banki bo'ladimi? 98-yil ishlab chiqarilgan kraskasichi kraskasi 50%, 60%, 30%. Qancha? Xabaringiz bormi? Yo'q, bilmayman, ochmaganman. Bu 98-yil bir qop temirga dagovor qilaveramiz o'rtoqlar. Mana tramblyor motor, ko'rinishlari, holatlari, ko'rib turganlaringizdek avtomashina gazlari bor, podramnik, bez gidravlika, tramblyor motor. Aka motorlari yaxshimi, yoqpoq yemayaptimi? Hadovi korobkalarichi? Hadovi korobkalari ham yaxshi, motorlari ham yaxshi, yoqpoq yemayapti. Ballonlarimiz mana do'stlar sizlarga. Avtomashinani ko'rishlar mumkin holatini. Choklar uchukam deganlar yana. Linonum, polik, sijeniya, bar, torpeda, ichki salon, patolog. Stoykalar uchukam deganlarga stoykalar, eshiklarimiz, afishkalarini do'stlar ko'rib turibsizlar. Pardalar qilib qo'yilgan va bu tomondan do'stlar ko'rib turganlaridek holatlari, ko'rinishlari bemalol akalari murojaat qilib olib ketaverasizlar. Balonlarimiz ham mana sizlarga holati balonlari. Telefon qilinglar do'stlarim, aloqaga chiqinglar. Chiroyli qilib kelishtirib ekan beraman demoqda. Hamda orqa tomonlari chukam deganlarga mana sizlarga ko'rinishi. Choy qismlari do'stlar, ko'rinishlari va chap tomondan holat ko'rinishlari. Bemalol murojaat qilasizlar. 4000 kami bor. 4000 dollar kami bor. Variantki? Barter bank. Bunga bank beramiz. Beradi, nimaga bermaydi? 98. Aka bozor qancha? Bir qo'limda do'stlar 5000 dollar, ikkinchi qo'limda 500 dollar. Rossiyada ishlayotgan birodarlarimiz menimcha eng kami 500 dollar pul topsa kerak do'stlar, yoki o'rtacha 500 dollar topsa, Amerikada ishlaydigan birodarlarimiz o'rtacha 5000 dollar topadi. Amerika borib ishlashim uchun Mahmudjon nima qilishim kerak deydigan bratlarimizga green kartani shaxsan o'zim o'z qo'llarim bilan, komandalarim bilan birgalikda do'stlar sizlarga to'ldirib beramiz. Green kartani to'ldirib Amerikaga green kartni yutib do'stlar yetib olib, ashyoda ishlash barcha-barchamizga nasib qilsin. Uje ekrandagi nomerlarga murojaat qilsanglar, registratsiya ro'yxatdan o'tkazishlar boshlanib ketdi o'rtoqlar. Keyingi yil mana shu paytda sizlar bilan balki bayramda ko'rishib qolarmiz. Urra, green card yutmaydigan birodarlarimiz bilan. Nima qilamiz do'stlar? Telegramdan, WhatsAppdan shu nomerga murojaat qilsanglar, to'liq ma'lumot beriladi. Rahmat hammaga. Qancha qildi buni? Hali qilmadi. Ha, uyda qildimi? Qancha qildi uyda? 3000. Nomeringizni aytib qo'ying. 91-lik. 91-lik YouTube'ga. Nimaga? Bozordan zo'r sotasiz, ishonmaysizmi? Bo'ldi aka, soting. Nasibi to'g'rimi aka? Xo'p, hali sotilganlar qaytayotganda bir gaplashamiz aka siz bilan. Hop. Sotilmadi deb qaytganingizda olmayman lekin. Xullas do'stlar, narxni bildinglar. Buningcha shib qo'shib qo'yam. YouTube'ga. Necha buni yilim? 2010-yil. Kraskasi qayerda? Yurganichi? 292. 292 ming yurgan, 2004 kraskasi top toza aka. Ha, podramniklar. Pechat xudo xolasi, akalar. Konditsionerlar ishlaydimi aka? Qayerdagi mashina? Besharaq do'stlar. Hamma yoqqa javob beriladi ukam deyapti. Motorlar yaxshimi aka? Hamma yoqqa chekmi? Hadovi korobkalarichi? Rasxod umuman yo'q, hamma yo'q ham chiki deyapti. Sideniya, chexol, bar, ichki salon, patolog, stokarimiz ko'ryapsizlar do'stlar, tonirovkalar qilingan. Avtomashina salonlari ukam deganlarga salon qismlarini ham ko'ringlar holatlarini bir qator do'stlarim. Murojaat qilyapti, tonirovkalar qilingan. Afishkalarni ko'rib turibsizlar do'stlar. Xudolasa hamma yo'q ham deyapti chiki. Bo'lyaptimi obunachim, nima gap? Mana akalarim, choklar. Xo'p do'stim.
ko'rilarchi holatlarini do'stlarim, pollar ukam deganlarga, pollari bemo telefon qilaversa. Xo'p, puli qancha buni, boy aka? 6800 kam bor. Variantga bering shuni. Barterchi, bankchi, nasiyachi. Molimni sotaman, qo'yimni sotaman, hech narsaga bermaysizmi? Yo, beriladi. Unaqangi uzoq muddatga berilmaydi-da. Biroq, uzoqga berilaveradi. Bozor qancha qildi buni? 6200. 6200 ga 2492 ming yurgan. Stalnoy svetda kraskasi toza mashinani do'stlar bermabdi. Nomeringiz aka? 91'lik 687, 43. 91'lik 687, 43. Pazarız versin aka. Sağ olun. Ne çile? Hakla siz alın da bir atısı ha? Asıl zaman olasız, amesiz zaman olasızdı. Yeli ne çile? Hayır, o bunu aşılar ki özler tayyilleş olardı. Ya numeriz vermezsin mi? Yeli ne çile bunu? Olur, 2 milyon. Hozir odamlar xuddi shunaqa tayinlama yani qizig'i da sababi o'zi tayinlab, o'zi o'ziga uyering bo'lib haydamoqchi. 2000? 2006. Traskalari qayerda aka? Traskalarni ko'rsataveradi. Bormi bir 30-50% ko'rsatib olishga gaplashaveramiz traskalarini do'stlar. 50% atrofida bor ekan deyapti. Bemalol tekshirtiraverasizlar. Motorlarimiz tramblyor, gazlari bor, gidravlika, antipress, podravnik mana do'stlarim. Ko'rilar choklari hamda avtomashina bu tomondan ham ko'rinishlari. Bemol do'stlarim, telefon qilasizlar. Motor yog'i yaptimi aka? Yo'q. Xadavoy karobkalarchi. Karobka zo'r. Motor zo'r, xadavoy zo'r, karobka zo'r do'stlarim. Mana sizlarga avtomashina holatlari, ko'rinishlari. Lenonim polik do'stlar. Stoykalarimiz ko'rib turibsizlar holatlarini, ichki salon, avshipka, sidenya, bar, harakat. Holatlari ko'rinishi. 2006 do'stlar. Qayerdagi aka mashina? Bog'dodda mashinasi ekan do'stlar. Mana Bog'doddan ham juda ko'p obunachilarimiz bor. Choklarini ko'rlar, temir metallari bor. O'ng tomondan do'stlar ko'rinishlari, avtomashinani pollar ukam deganlarga pollari. Xo'p. Nima deysiz aka? Assalomu alaykum. Men tanishmaydim, men tanimaydigan odam yo'q. Puli qancha shu? 4000 o'tib beramiz, deylik. 4000 ham bor. Variantga bering. Yo'q, variant. Barter bankchi. Bank umuman yo'q. Barterni o'ylab ko'ramiz. Bank umuman yo'q, do'stlar, barterni o'ylab ko'ramiz. Murojaat qilasizlar. Telefon nomeringiz 97 56 86. Hali qiladigan ishlari bor deyapsiz-ku. Naqd pulidan normal o'tib berasiz, xudo xolasa. Kelishamiz endi. Maslahat qilamiz. Bo'laveradi, shep bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilasizlar, kelishib aloqaga chiqib olib ketamiz, murojaat qilinglar. Uchi bu kimdan ekan endi? Kimdan aka? Egalari yo'q aka, hech qaysi mashinani. Boy aka, nechchi buningizlar? 7. O'sha yer reklamaga sotib o'ramizmi? Aylanay. 2007. Gentra Argo'ni qo'yib qo'ygansiz, yangi. Ichlari lekin pokiza, ozoda ekan do'stlar, akkuratni mashina. Kraska qayerda bor aka buni? Kraska orqa qanotda bor. Yurganichi? 214. 214. Motor rasxodlari yo'qmi? Xadavoy karobka yurish turish ham yo'qcha zo'r. Motor rasxodlari yo'q, xadavoy karobkalari chotki, yurish turish ham yo'q zo'r do'stlar. Charmxo balonlarimiz bor. Avtomashinani ko'rinishlari do'stlar. 1.5 motor, gazlari bor, gidravlika, antipress, podravnik, choklari, holatlari bemalol do'stlarim murojaat qilaverasizlar. Benzin, gaz yuradimi aka? Qanishni yuradi, benzin, gaz. Biz otkaz deyapti sana akalarim, ko'ringlar. Xudo xolasa kelib ko'rib, dokument o'z nomingizda. O'zlarining nomida. Pulini qancha deyapsiz? 5500 dollar kamini qilib beramiz. Variantga berib yuborasiz? Yo'q, variantga yo'q. Bartergachi? Do'stlar, variantga bermaymiz, barterga ham kelisha olmaymiz. Orqa tomoni chukam deganlarga orqa tomondan ko'rinishlari, temir metan, chok qismlarini ko'ryapsizlar do'stlar mana. Va bu tomondan ko'rinish chok qismlari, avtomashinani poli chukam deganlarga pollarini ko'ringlar, holatlarini. Xudo xolasa yaxshi ukam demoqda. Bozor qancha qildi bozor buni, boy aka? Arzonroq qilishmadi aka. Bo'laveradi, arzonroq berasizlar, aka. Kelishib beraveramiz. 90 ming.
507 276. Bo'ldi. Molim bor, qo'yim bor. Bir oyga 1500 addesh ketsa berasiz. Bilaveramiz. Gaplashamiz. Yo, molini olib ko'rasizmiz. Qishda bari bekarchi boqib ko'rasiz, to'g'rimi? Uyog'iga ham kelishaveramiz, bu yog'iga ham kelishaveramiz do'stlar. Bemol telefon qilasizlar o'zlarining egalaridan. Pokiza mashina. Qo'qon mashina bozoridamiz eslatib o'taman akalar. Buchi brat. 13. Tozami? Petnochi. Rixtovka ham yo'q. Qaralgan joyi ham yo'q. Teshirtirib olaverar. Yurgani qancha buni? 92000 yurgan do'stlar, gard yuqmagan ukam deyapti. Mana sizlarga 2013-yil ishlab chiqarilgan Sons Gibrid konditerlar ishlaydi maki. Konditsionerlar ishlab yotibdi, podravnikni qaranglar. Ideal holatda akalar. O'zi mashina minsiz, mashinaga minishingiz kerakda, ancha muncha do'stlar. Qarz qilib bo'lsa ham, chunki ustiga kamroq qatnaysiz, arzonini olaman deysiz, arzonini olasiz do'stlar, ustidan boshingiz chiqmaydi. Texnik holat yaxshi maka buni. Qayerdik mashina? Soxt. Soxt ekan do'stlar, tonirovka qilingan avtomashinaga hamda bu tomondan o'kam deganlarga ko'rinishlari, holatlari. Bagajini bitta ko'raylik boy aka. Ochiq aka, yaxshi. Bo'ldi, ochiq aka. Mana akalar. Bu gaz ko'rmaganmi? Yehe. Benzinda yurgan aka. Puli qancha buni, aka? 7800 dan tushib berasiz. Tirishchilikmi bu, o'zingizkimi? Naqdga necha pul atrofida? 7 ning atrofida bitadimi? 7 yarim. 7.5 ga bitadi. Bo'ldi, aka bozor qancha qilyapti buni? Variant barter gaplashamizmi? Naqd. To'lka naqdishdir. Nomeringiz? 99 72 34. Bo'ldi. Do'stlarim, idealidan 92000 yurgan toza gibrid konditsioneri bordan tavsiya qilaman, olib ketaverasiz. Buchi boyaga qo'shaymi, qo'shmaymi? Yo'q. Yo'qmi? Bo'ldi. Bemol murojaat qilib olib ketaverasiz. Ertaman qoptim, aka bit bo'lyam. Do'stlar, yana bitta sizlarga Nexia 1 ni ko'rsataymi, akalar. Yaxshilab joylashib olinglar, tramblyor motor, sizlar yaxshi ko'rgan motordan gazlari bor. Benzin yuradimi bu? Yili necha dedingiz? 2005. Kaltaylari qanaqa aka buni? Strashnik alta yo'mi? Usitlar yaxshimi aka? Motor, xadavoy, korobka, zora. Qayerdagi mashina? Besharq. Besharqdan ham juda ko'p obunachilarimiz bor. Mana do'stlar, balonlarimiz charm ho. Podraniklar do'konim deganlar, yana bitta ko'rib turasizlar holatini. Choklari, tramblyor motor, benzin gaz yuraveradi aka. Benzin gaz xudo xolasa do'stlarim yuraveradi. Bemalol murojaat qilib olib ketasizlar. Avtomashina ukam deganlarga mana sizlarga choklari. Sizning ichki hol, bar, tarpetka, magnetofon, ichki salon, patolog. Ana do'stlar, stokalarning ko'rinish holatlari. O'z nomingizdami bu? Necha pul deyapsiz uni, boy aka? Ha? 4200 dollar kami bor. Variantga, barterga, bankga. Faqat naqd. Qo'qonlar umuman variantga bermay qo'yibdi. Ey okaxonlar, xafa qilyapsizlar. Choklari mana sizlarga. Temir metan, zapas balon. Bu tomondan ko'rinish choklari do'stlarim. Avtomashina, zapas balon, pollarning ham holatlari bemalol murojaat qilasiz. Qancha bu endi? Sotilishi. Bir qildimi bozor? Uchta atrofda bersangiz kerak naqdga. Barakami. Ovoradimi? Uchga berdingizmi akalar aytdi. Ovoradigan edi turib. Arzon olib berasizlar, brat. So'raganlarga. Yo'q, o'zimizga o'xshagan dehqonlarga, qiynalganlarga nomeringiz? 94 lik. Aha. 583 ana 87 12. Ko'rdingizmi, 3 dan boshlaymiz. Mana shu 3 ga berib yubordingiz, bo'laveradi. Bo'ldi, aka bozoringiz bersin. O'zimizga o'xshagan dehqon akadan o'rtoqlar o'z bilinib turdi mashina. Bemalol murojaat qilsalar kelishadigan xonasi bor. Lekin mashina purishdan ham ko'ra dehqondan olish mumkin qiyinda mashina. Chunki mashina purish foydasi siz raz berib yuboradi, dehqon o'tiraveradi, qimmat marzomida. Buchi brat qo'shib bering. Ye, olyapsizmi? Assalomu alaykum, qandaysiz? Bo'ldi brat, necha yil? Oppoq Nexia bormi brat, ishga bir ko'rsatmaysam degan bratlarga mana. Yili 2015, kraskasi qayerda aka? Top-toz yurganichi.
41 ming yurgan do'stlarim, avtomashina mana sizlarga ko'rinishi. Mana akalar, bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Aka, qayerda ekan mashina? Nima kamchiligi bor mashinada? Mechkar butlari do'stlar, kamchiliklari yo'q. 7D polik 100% shumka, Pioneer magnetofon, Lasetti rul, hafshkalarni qaranglar, zamishni hafshka qilib qo'ygan. Va patalki qismlari. Bu nima aka? Zadni viti bormi buni? Captiva. Ha, Captiva'nikimi? Ana do'stlar, ko'rasizlar holatlarini, ko'rinishlari. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Pollarini ukam, oldilarda nima gap deganlarga? Nima dedingiz? 100% shunga dedingizmi? Yo 4 teshikmi? Yo'mayib. Yo'mayib. Ana sizlarga shunga o'rtoqlar. Choklarini ham ko'rib turibsizlar holatlarini. Avtomashina xudo xolasa. Yurganini qancha dedingiz? Oz yurgan, yili yangi, 1.6 kuskan san yer aka bu. Ha? 1.6 bo'lgan. Nech ming deyapsiz buni aka? Ha? 9700 deyapti. 9700 deyapti ekan. Nexia'ning eng fulini kraskasi tozasini do'stlar. Variant qachi? Do'stlarim, mana sizlarga ko'rinishi faqat ukam naqdga demoqda. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Bozor qancha qilyapti, aka? Hamma yo'q shumki. Qanotlarigacha. Nomerni ayting. Telefon nomeringiz? 309-40. 90? 90. 90-309, 2-43. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin. Chigalar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Bemalol laklarni gumbillatib videolar ko'rib turasizlar. Yasdan chiqmasin.